endi bu maskan haqiqiy ma'rifat maskaniga aylanishi kerak. Adabiyot maskaniga aylanishi kerak. Dalalaki joylarni hayotda juda yaxshi bo'ladi. Yozmasa bo'lmaydigan holatga tushib qolgan bo'lgan. Bu shon-shuhratni o'ylamagan. Tanım beni onam, bundan mehribon yo'q. Rahmat sizga. Men vatanni shundoq tushunaman. Umuman ularni she'r yozishni hatto bilmagan bo'lsa paytida. Oliygohda chopon yaxtay to'ppida yurib emasmish. O'zbekning to'nini yenglari uzun